Dom olmoqchimidingiz? Sizga hamyoningizga og'irlik qilmaydigan narxda uy topib keldik. O'ziyam o'ylab qo'yavering, narxidan ham joylashgan joyi zo'r ekan. Центральный zona, atrofida maktab deysizmi, bog'cha, savdo markazlari-yu aptekalar. Xullas, ehtiyojingizga nima xizmatlar kerak bo'lsa, hammasi bor ekan. Chiqasiz, ishingizni bitirasiz, qo'yasiz. Mashinaga ham hojat yo'q. 3 xonadan iborat 4-qavatda joylashgan, gaz, svet, suv, kanalizatsiyada muammosi yo'q. Isitish uchun konditsioner o'rnatilgan, gazdan ham foydalaniladi. Olganingizdan keyin o'zingizga moslab dizaynlarini, remontlarini qilib olaverasiz. Ichidagi mebellari yangidek ekan. Yoqqan bo'lsa, ularni ham olib qolsangiz bo'larkan. Narxini esa 26 ming kami bor deyishmoqda. Ekrandagi nomerlarga hoziroq bog'laning. Batafsil o'zlari bilan ko'ngillariga qo'l solib gaplashing. Yana o'tib beradigan joylari bor. Manzil esa Qo'qon shahar, tez yordam yaqinida joylashgan. Bu taklif uzoq turmasligi mumkin. Shunday ekan, tezroq hamma tanishlaringizga videoni yuborib qo'ying.